Yo mana qimorvoz bolalar. Internetda qimor o'ynayotganlar. Sizlarda ham bo'lgandir, bir shov-shuv bo'ldi. Hozir sal qaytib qoldi, Xudo xolasa. Juda bir qaynab oldilar yoshlar o'zlari. Yorib yuboraman, yetib yuboraman. Yetilib yotibsiz mana. U sodda tilga olganda shu o'yinni chiqargan, shu programmani chiqarganlar harb deb o'ylaysiz. Hech qachon yutqizmaydi bular. Bu programma shunaqa qilinganki, hech qachon yutqizmaydi. Farg'ona viloyatiga 2 million dollarni yutqizib beradi. Aniq bu. Lekin 100 million dollar olib ketadi. Chunki baliqni tutish uchun, to'g'rimi, o'lja qo'yish kerak endi. 1 million, 2 million dollarni Va'dalga 20 ming dollar, Marg'ilonga 30 ming dollar, Qo'qonga 40 ming dollar qilib bo'lishadi. Ne qilib bo'ladi? Chunki men bittasi yutsam, oshda maqtanaman.